Yo'q, 200 ming so'm. Eshitding-a? Hey, kel bunday qilaylik. Shu qo'yingni otimga almasha qolamiz. 200 ming so'm kerak-da, 200 ming so'm. Qo'y, qarab turlaring. Hozir. Kel, bunday qilamiz. Men senga 250 ming so'm naqd beraman. Qo'yini menga sot. Yo'q, 200 ming so'm. Qo'y, ko'p beryapman axir. Yo'q, 200 ming so'm. Uka. 200 ming so'm nega kerak? Onamni jannatga olib boraman-da, jannatga. Makkaga yayov olib boraman, Makkaga. Assalomu alaykum. Bolamga nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tashvishlanmang, hammasi joyida. Salomatmisiz? Shukur bolam, shukur. Yaxshi o'tiribsizmi? Hey, o'shanda qanchalik quvonganimni tasavvur ham qila olmaysan. Taqdirda, opa. Bu meni ushalmaydigan armonim endi. Rahmat. O'shanda amallab yo'lga chiqqanimizcha Odil qattiq betob bo'lib qolgandi. U vaqtda 11-12 yoshdami deyay. Nasib qilmagan ekan deb ziyoratga bora olmay qolgandim. Bolamga qaragandim. Bolaginamni ko'nglini qoldirmay, uni uygacha olib kelganing uchun ko'p rahmat. Arzimaydi. Lekin pulingni qabul qila olmayman. Endi ziyoratga borish qayoqda? Uni ustiga yayov. O'g'lim bir orzulab qopdi-da boyaqish. 2-3 kunda unutib yuboradi. Tushunaman. Bilasizmi, yoshligimda men ham o'z onamni hajga olib borsaydim deb orzu qilardim. O'shanda yosh edim. Askarlikdan endi qaytgandim. Qo'limda esa sariq chaqam ham yo'q edi. Hozir pulim bor. Onam yo'q. Opa. O'g'lingizni niyat